Sizler arkadaşlar, men tayyortam taomlar supasiga alay teklif bilan kelingan Ahmetja ustam, taxallusim bo'lsa Lachin ustam. Mening ish o'rnim bo'lsa Qashqar Rasda, ikkinchi qavat choyxonaning bosh ustimi. Bugun tayyortam taomlar supasiga elib kelgan tamuqim bo'lsa, haqiqiy o'xshagan alayda qumul yapmisi. Qanday arkadaşlar, unda bo'lsa o'rganishni boshlab ketdik. Qumul yapmisi ketarlik materiallardan qo'y go'shti, qizil sabza, seriq sabza, yangyo, sinjang, 2 tal tuxum, uningdagi un. Unda bo'lsa materiallarni to'g'rashni boshladik. Qo'y go'shtini mush cho'nglikda yoki o'zingizlarning ehtiyojiga qarab mushuni 2-3 parcha qilib olsanglar bo'ladi. Bugun sal cho'ngroq qildik. Odatda qumul yapmisining go'shti cho'qim cho'ngroq selinadi. Qizil sabzani shu men bugun go'shtni sal cho'ngroq saqlaganligim uchun mush holatda sal cho'ngroq selib olsak bo'ladi-mi? Bek ushaq qilib olsak go'shtni ushaq to'g'rishimiz to'g'ri keladi. Seriq sabzini qizil sabziga moslashgan holatda to'g'rasak bo'ladi. Yangyoni sabzining cho'nligida to'g'raymiz, ha. Sinjangni shu butun holatda salsaqmi bo'ladi-mi? Buning ta'mi chiqadi emasmi? Unda bo'lsa materiallarimizni to'g'rab tayyor qilib oldik. Endi xamir yug'irish boshqasiga keldik. Xamir yug'irish uchun tuzni bek normal solamiz-mi, to'rdoshlar? Bekchiq tuz selib olsak bo'lmaydi. Shunchalik unga tuxumdan 2 tal chaqsaq bo'ladi, to'rdoshlar. Tuxumni tekshi aralashtirib olamiz. Aralashtirib olgandan keyin buningga normal azroq suv quyib olamiz. Xamirimiz lag'man xamirdan sal bo'shroq, mantinkidan sal chingroq chiqadi-mi? Bek ching bo'lib qolsa yeyilmaydi, bek bo'sh bo'lib qolsa yeyish sal tez bo'lib qoladi. Xamirimizni yug'urib mana mush holatga kelgan vaqtida 15 minut tindirib olamiz. Tindirishdan burun tayyortamning sumaydan to'pini sal maylab qo'yamiz-mi? Bo'sh xamirda o'rab qo'ysak 15 minut tinib tayyor bo'ladi. Mana unda bo'lsa to'rdoshlar xamirni yug'urib tayyor qilib oldik. Materialni to'g'rab tayyor qilib oldik. Qumul yapmisining go'shtini qo'rish bosqichiga o'tamiz. Unda bo'lsa to'rdoshlar bugun men shu qumul yapmisini qo'rib etdim. Qo'rib etsak qozonga oldi bilan tayyortamning qishimaydan qo'yib oldik. Azroq qo'yamiz. To'rdoshlar asli qumul yapmisi odatda oq chiqadi. Suvga sep go'shtni pishirib olib, uning yoqi yapmini yeb qilamiz. Hozir men zamonning taraqqiyotiga moslashgan holatda qo'rib etdim. May qizib mushalat kelganda qozonga azroq tuz selaymiz, Tuz selaytlam keyindan go'shtni salsaq bo'ldi. To'rdoshlar hamsa qo'rib, mana go'shtimiz mushalat kelgan vaqtida chanalgan lapiza, ana shunchalik selvasak bo'ldi, Qumul yapmisini qo'ryapmiz, hali yaxshi qo'rilyapti. Qo'rib mishak kelgan vaqtida go'shtning tepiga azroq tuz selaymiz, Go'shtimizning tegim tatlı pishish uchun. Tuzni sepib qo'ygandan keyin bunga endi suv qo'yamiz. Pakizlab tayyorlagan sinjangni selaymiz, 20 minut atrofida qaynab olgandan keyin to'piga qolgan materiallarni salsaq bo'ladi. Go'shtimiz qaynab pishirguchilik bo'lgan oraliqda bayam yug'urib tayyor qilgan xamirimizni yapmining yaydigan oltiga kelamiz, Cho'ngroq no'g'ushni yaysanglar bo'ldi. Bugun men kichikroq qilib, eng apchil holatda yasab qilib ko'rsatib qo'yay sizlarga. Xamirimizni mana mush holatga kelgandan keyin mana mush holatga kesamiz, Mana yumaloq holatda akaldoq, yaproqlidoq. Men ham eng oson bo'lsin deb qo'limda yaydim. Navoda no'g'ush bo'lib qolsa, no'g'ush yaysanglar tex yaxshi-mi? Mush holatga kelgandan keyin bayam xamirimizni yug'agan tasqa tayyortamning meyidan mushni ichiga maylab olamiz oldi bilan. Maylab olgandan keyin tayyor qilib olgan xamirimizni mush holatda qo'yamiz, Xamirni mishak sag'aqtimizda ayrim sumay bilan maylab turib sep qo'yamiz, Xamirning chaplashmasligini oldini olish uchun shunday qilib qo'yamiz. Bo'lmasa xamiringni chaplashib qolsa, yapmining xamiri toza yaxshi chiqmay qoladi. Tayyor qilib olgan xamirimizni yana 15 minut atrofida tindirib olamiz-mi? Yapmining go'shtlarimi pishib tayyor bo'lib qoldi. Shularlikdan bayam to'g'rab tayyor qilib olgan sekoytatlarni selaymiz. Yangyo, sabza. Yangyolar sabzini tansilib olsak bo'ldi. Yana 10 minut atrofida qaynatib olamiz, Yangyo sag'andan keyin suyimi qaynab tayyor bo'ldi. Buning suydan eliytimiz, Yuzdan elib olsak bo'ladi. Hali xamir yapgan vaqtida mush yuzini yana qaytadan ishlatamiz. Endi mush qumul yapmisiniki yepish bosqichiga keldik. Mush cho'kni Mushunda sep qo'yishdagi maqsad xamirimiz nefis mush go'shtning to'piga yapgandan keyin suyiga chilishib qolmaslik uchun bunda cho'kib qo'yib qo'ysanglar bexatarlik bo'ladi. Bayam tayyor qilib olgan xamirni oldik, yeysak bo'ladi mana. O'zligidan yeyilib chiqadi xamirimiz. Qumul yapmisining xamiri cho'qim nefis bo'lishi kerak. Mana xamir mushunda nefis yaydik. Qozonning cho'rsidan boshlab yapamiz mana. Qatma-qat yapamiz-mi? Mana shunda yapgandan keyin bayam elib olgan sho'rpining yuzini xamirning to'piga azroq quyib qo'yamiz. Xamirning chaplashib qolmasligi uchun bir-biriga. Xamirni qayt yapsak bo'laverdi. Mana undan keyin mana tuvoqni yeb qo'yamiz. 2 minut ishtiq o't qaynaydi. Qaynab bo'lgandan keyin normal o'tga tushirib 15 minut dumlagandan keyin haqiqiy pishgan bo'ladi.
o'xshagan qomil yapmiz pishdi. İç bakla qandaroq bo'ldi. Mana, qaranglar, haqiqatan yaxshi bo'ldi. Haqiqiy qomil yapmiz. Buni qanday olamiz deganda, hozir men erish usulini ko'rsatib qo'yay sizlarga. Buni hargiz tigidillam olmaymiz. Cho'qim shu xemiri bayam qanday yapgan bo'lsak, shu holati bo'yicha olamiz. Mana. Bir tal xemir chiqdi mana. Qanday sağgan bo'lsak shu paydada mana. Xemir o'z pet chiqdi. Bu haqiqiy qomil yapmiz bo'ladi. To'rdoshlar unda olsa, men xemirni ilib oldik. Yangi servisini yana men xemirdan yana olamizmi? Go'shini olamiz, ha? Go'shnim ko'rib baqal qandaroq pishdi. Qaranglar mana. Shunda payzi. Men go'shni ko'rdingmi? Yumshoq pishdi mana. Haqiqiy qomil yapmizning go'shi mana. Endi mana shu yangi servisini yeniga ettirdik mana, juma. Buning ma'nosi qomil yapmisi bo'lganligi uchun cho'qim mush xemirni yana ko'pik yepib iste'mol qilamizmi? Xaridor sunsak bo'ladi. Mushunda neps chiqadimi xemir qaranglar. Buning ustiga endi qazirimizdagi sho'rpisini cho'qim mush yapning to'pi qo'yib beramiz, ha. Sho'rpisi bilan suyini birlashtirib yeysanglar mana. Men hozir o'zim xuddi qomilga borgandek hissiyat kelib qoldim. Ben qo'rib qizil holatda etdim, lekin qomilda so'g'lam silib oq holatda qoraydi jumas to'rdoshlar. Mesela aydın bo'lsin. To'rdoshlar esa mana qomil yapmizmi tayyor bo'ldi, taqsim ilib oldik. Bu qomil yapmizning alaydi bo'lsa, haqiqiy paxlan go'shida etilganligi uchun bedenge quvvat, haqiqatan ozuqlik qiymati yuqori. Mayli yashanganlar bo'lsin, mayli kichik bolalar bo'lsin, mayli o'tir yoshliklar bo'lsin, yoqtirib yeydigan, har qanday mijoziga tushadigan isil taomlarning biri. Agar mush qomil yapmizni haqiqiy ta'm bilan yeyman deb qolsangiz, Lachin ustam Sanjxan Qashqaras 2-qavat çay taomlarining baş ustimi shundaqla qomil yapmizning peshvasi. Qani to'rdoshlar unda bo'lsa qomil yapmizni etishni o'rganib oldinglarmi? Unda bo'lsa haqsiz yurkinglardan birini berib o'tgach, bizga ergishilishni unutib qolmanglar. Kelak qitim tomoqlarimiz texnik sarxil